Bu furgonimiz Isuzu'lar furgonlarining ichida eng mashhuri bo'lib, keling sizga qisqacha ma'lumot beramiz. G'ildiraklarning bazasi 5550 mm yo'lda yuqori darajadagi boshqaruvchanlik va barqarorlikni ta'minlaydi. Yuk ko'tarish qobiliyati 10 tonnagacha. Katta hajmli yuklar uchun eng maqbul yechim. Dvigateli 6 HK1 Common Rail 6 ta silindrli turbo dizel dvigateliga ega, 240 ta ot kuchi, 707 litrli motor. Bu a'lo darajadagi tortish kuchi va yoqilg'i tejamkorligini ta'minlab beradi. Yoqilg'i bak sig'imi 200 litr, uzoq masofalarni tez-tez to'xtamasdan o'tish imkonini beradi. Yana nima muhim? Ergonomik jihatdan qulay loyihalashtirilgan keng kabina haydovchi va yo'lovchilar uzoq safarlarda qulay his etishi uchun. Biznesingizni yangi bosqichga olib chiqishingiz uchun FVR 34 Q ni tanlang.